mazas yoxdur? Kartoş hobamı? Neçə kilo kerak, ha? Adam getsiz, itonus dost. Nima? Nimaga? Çünki dadam 5-ci sinifgacha oxuyanlar ekanda. Kattasinimi? Yo, kichkinasinimi? Qani? Kattasini. Yo'g'ey? Kimga sotasizlar? O'tirma bunda. Menga qara. Onang seni kundaligini tekshirishimni tayinladi. Voy, dada. Sizning yuragingiz mazasi yo'q-ku? O'g'lim, faqat sen mana haqimda qayg'urasan. Dada. Hey. Mama Rasul qani? Ha? Yozgan. Hech xatta topilmayapti. Voy, 3 soatdan beri Mama Rasul qidiryapman. Birontasidan chiqmadimi? Shu kallasi chiqqani yo'q. Yozmagansan, nima qildingsan? Mana boshqa anaqalar qidirib ko'raylik. Xoldorov qani? Qani Xoldorov? Qidirmamindan. Topdim, topdim deysan, yozdim, yozdim deysan, yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, assalomu alaykum. Mumkin mi kirsam bo'ladimi? Ha, mumkin, mumkin, kiringlar. Kiringlar. 2 kishimi? Yo'q, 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 tezroq. Xo'p, xizmat. Kartoshka bormi? Necha kilo kerak, a? Nima? Kartoshka, 1 ton. 1 ton. Kartoshka deydimi? Kartoshka? Ha, ha, ha. Adam aytdilar-ku, ko'rib kelgan degandilar. Voy, dadada izda tudi? Ha, ha. Ko'kkasi. Yo'q, yo'q. Yo'q, ey. Biz kartoshka nima qiladi? Bu doktorxona. Oxala, to'tirmiz, ko'ryapsizmi? Ha? Ey, kasalxona. Doktorxona bu, bilasizlarmi? Ha. Shifoxona bu. Shifoxona. Kelib mana kartoshka so'rasa, xonaga qaranglar, bozorga o'xshaydimi? Ha? Bozor emas bu senga. Qanaq kartoshka bo'ladi bu yerda? Qatta sotirishni aytayim senga. Ha, aytib qo'ying. Tushuntir ya. Ha, shu tur ola qoling. Ayt ya. Ha. Mana mana shu yerdan to'g'ri chiqasan. Ketaverasan, ketaverasan, ketaverasan. Ikki o'ng qo'l qayrasan. To'g'ri ketib qolmang, o'ng qo'l qayrasan. Qayirganing bilan ikki qadamdan keyin yer osti yo'li bor. Tushasan. Pastga tushasan. Chiqasan, chiqqaningdan keyin shuni qarasang, to'g'risda katta bozor bor. Ha? Tepasiga bozor, dehqon bozori deb yozib qo'yibdi. Yana ketaverasan. Qarasang, say qo'yilda xola kartoshka sotiribdi. Hey, kartoshka bor, olasanmi deydi. Bormi o'shalardan so'ng? Mani miyam achitma. O'sha kartoshka sotadi, boringlar. Mama Rasul top. Chaq chaq chaq. Ne kartoshkamish? Yana 1 tonni bormi deydi? Shuda. Shunda sizlarda kartoshka yo'qmi? Nima bo'lsa? 1 tonna kartoshka yo'q-a? Voy. Voy, yana so'raydi. Hey! Bozordan borib so'ra kartoshkani 1 tonnami, 8 tonnami, o'sha yerda bor. Ey, yo'q ekan, ketdi. Ey, mayli. Boringlar, boringlar. Bozorda sotadi kartoshka. Mayli. Boshdan ro'yxat tuz. Ha. Anula adashtirdim. Shu uchun yozganim. Yozdim. Ha, xo'p. Kartoshka, ey, yo'q, ey, Mama Rasulovku. O'zi kimdi u? Voy, Xoldorovchi deysiz. Ha, ha, ha. Hozir. Xo'sh. Hamma uyga vazifani bajardimi? Ha. Juda yaxshi. Xo'sh, Akbarov qani? Akbarov. Akbarov, sen nimaga jim o'tiribsan? Qani o'rningdan turchi. Uyga vazifani bajardingmi? Men uyga vazifani bajara olmadim, ustoz. Ya? Nega bajara olmading? Kecha uyga borib, PlayStation o'ynab uxlab qolmadim. Nima? PlayStation o'ynab? Bu nima degan gap? Uyat, Akbarov, uyat. Axir sen ziyoli oilani farzandi bo'lsang, ustiga-ustak seni dadang yaxshi bir inson, professor Umid Akbarovich, fanlar doktora. Sen shu insonni farzandisan. Uyalmaysanmi, a, Akbarov? Qara, mana shu bolajonlarni oldi uyalmaysanmi?
Men buni shunday qoldirmayman. Ertaga yo'q, yo'q, yo'q. Bugun yo'q. Dadam bilan uchrashib, hammasini aytib beraman. Bir tazaringni bersin, ha? Mana ko'rasan. Adamga aytsangiz, aytoring, ustoz. Nima? Dadamga aytsangiz, aytoring. Nima? Dadangdan qo'rqmaysanmi? Yo'q, ustoz. Kecha PlayStation'ni dadam bilan birga o'ynadik. Kim bilan? Bo'ldi, jimilar, jimilar. Topdim Mama Rasulovni. Mama Rasulov keyin qoldorim. Top, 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 asablar, asablar. Ma, mamalardan qidirib top. Ha, bering, bering. Ol. Ma shunga yozgandirman. Shuni topasan. 3 kundan beri qidiramiz. To'xta, to'xta, to'xta. Don't seek. Ay, itqazding. Kiring. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Mumkinmi? Kiring. Ha, assalomu alaykum. Asablar, asablar. Assalomu alaykum, opa. Assalomu alaykum, opa. Ana bolalarim. Va alaykum assalom. Yana o'sha bolalar keldi. Voy. Yana ikkala uyga keldinglar? Yana ikkala uyga keldingmi? Ha? Kartoshka bormi? Voy. Kartoshka? Ha, ha, ha. Kartoshka? Ha. Sizlar kartoshka nima qilasizlar? Sizlar meki yo'sizlar o'zi? Ha? Kecha aytdim-ku, bu doktorxona. Ha? Ha, doktorxona bu. Nimadir tossa, allergiya bo'lsangiz kelasizlar. Bolalar, bu shifoxona. Ha, unda nimadir bo'lsa, bazay bo'lmasa, kelsang biz davolab qo'yamiz. Kecha tushuntirdim, bozorga bordingmi? Yo'q. Bormading? Yo'q, yo'q. Ha? Bor. To'xta, boshqa bozorga bor. Mana chiqasan. Qo'yliq. Nima? Qo'yliq. Qo'l uzoq. Qo'yliq. 28 avtobusga chiqasan-da, o'sha avtobus bozor ushini ro'parasida to'xtaydi. Tushundingmi? Dehqon bozorga olib boradi. Qo'yliq deb yozib qo'yibdi. To'pa to'ri. Ana qo'yliq. Ha, yaxshi biladi, kartochka ko'pagan. Tushundingmi? Uzoqroq ketdi. Bor, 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 keluvim boshim ortma. Opa, rostdan 1 tonna kartochka yo'qmi? Adam aytdilar-da. Bor, bor, boshim ortma. Eshikni orqasida yop. Mayli, bo'lganda ham o'ylardi. Mayli. Yur, mayli ukam. Ha, ketdi aka. Yo'qmi? Mash. Chaqtdim. Qanaqa bo'lasizlar, ey? Mayli. Bo'pti. Yop. Opa, qarang. Bular, mashi bolalar. 2 kundan beri keladi oldimizga. Ko'rasiz, ertaga ham kelishadi. Kartoshkadan biznes qilishmoqchi. Sezman desa? Mash. Mash ikkita sharpa qulami. Shu yoshidami? Kalin joydami sani? Ha, aytyapti. Yosh bola narsa. Ayyo. Ayyo, qo'y. Qanaqadir yosh bolalar. Ey, qo'y. Dadasi pul bersa kerak. Ustiga qo'yib sotinglar, foydalaninglar degan bo'lsa kerak. Bir simini 2 sim qilmoqchi. Ha, shuni sezmadingiz? Sotdi-pa. Yo'q, haqiqatan ey, qaratdimmi sen ishini taqlatib, erimasdi, qara. Qancha uzoqdan kelyapti? Ko'rdingizmi? Kartochka bormi, kartochka bormi deydi? Ha. Opa sizga maslahat bor-da, bitta. Ha. Shu boy bo'lib ketasiz, millioner, milliarder bo'lib ketasiz. Qanaqa qilib? Bula kartoshka olaman deb turdi. Undan ko'ra bozordan olib keling-da, kartoshka, mashka qo'yib qo'ying, 1 tonna. Aha. Keyin ustiga qo'yib sotas, sotas, mana boy bo'lib ketas. Voy! 3 barobar ustiga qo'yib sotaman shularga. Ha? Voy, ketaman, ha? Foyda ko'p bu. Foyda zo'r bo'ladi, sotasiz. Ketdim. Bozorga borib, kartoshka olib kelaman. Sotib yuboramiz. Foyda qilib sotamiz. Demak, ketdim bozorga. Esan, Mama Rasul top, bekor o'tirma. Ana endi boshqa gap. Ustozmi?
Voy, Firdavs mı? Firdavs! Bir yaka kel, Firdavs! Bekim amandan. Korup durup ben, bir yaka kel. İyi, assalamu aleyküm ustoz. Assalamu aleyküm ustoz. Nima bu yürüş? Nimaga hamma baholaring ikki bo'lib ketyapti desam, shu yerlarda o'ynab yurgan ekansan-da. Menga qara bola, bu ketishda maktabni bitira olmaysan. Senlarga faqat o'yin bo'l. Firdavs, o'zing qara mana, 5-chi sinfgacha hamma baholaring a'lo bo'ldi. 6-ga o'tding, 2 bo'ldi qo'ydi. Nimaga unday bo'ldi? A? Nimaga? Chunki dadam 5-chi sinfgacha o'qiganlar ekanda. Mama Rasulovni mana 3 kun emas, bir hafta deganda topdikda. Sandaqa ishchining yana bir ikkitasi bo'lsa o'lib ketar ekanman-da. Topdim, lekin asabim ketdi. Sana asabingdan ko'ra mana asabim ko'proq ketdi. Shiqlatma ko'p. Kiring. Ha, kiring. Assalomu alaykum. Va nihoyat. Voy, aylanib ketay. Aleyküm assalam, aleyküm assalam. Kelin ile oturayla. Yuuu, şartmaz, giremez, giremez. Giremez mi? Aa, oturayım İslam. Yuuu, rahmet, giremez. Ay, kofi. Çay, çay, çeslem çay. Yuuu, şartmaz. Kora çay, kok çay. Yuuu, kerem. Kim çayı? Ha, kofi. Yuuu. Cappuccino. Yuuu, giremez. Latte? Yuuu, giremez. Giremez. Ha. Kartoşka bu mu? Kartoshka mı? Vay ayranı kete. Bir tonna. Vay. Vay. Bar. Bar. Sizler üçün irinmasdan bozorga borib, atayın. İşten vaqli çıkıp borib, bir tonna sotib oldim. Olib ketdim. Olib ketdim. Chirigani yo'q. Ivigani yo'q. Bo'lsin. Kartoshkalar tirsillab turibdi-da. Yo'g'i. Qarang. Ombor xonaga to'p qo'ydik kartochkani. Ha? Bir narsa bor. To'p qo'ydik. Bir og'iz gapingizni borib, o'zim olib kelib qo'ydim. Faqat dadangizga borib aytinglar. Xo'pmi, ikkalovinglar. Pulni faqat shaqqillatib sanasalar bo'ldi. Qoyil. Hamma sizlar uchun. Bo'ldi. Ha? Bo'ldi, bo'ldi. Bir tonna kartoshka sizlarniki? Tayyor. Ha, sizniki ham. Bozorga tushib olib kelib chiqinglarmi, erinmasdan. Voy, sizlar uchun o'tinmay keldinglar-ku har kuni. Voy, sherpa qurollarim. Opa? Ha? Endi bir tonna kartoshkani kimga sotasizlar? Opa nima dedi? Bir tonna kartoshka kimga sotasiz dedimi? Kartoshka. Shuncha bir so'p keling. Nima kerak? Nima bo'ldi ekan? Chirigani yo'q. O'zi bosing. Bolalaring, ketlaring. Voy, yuragim. Bor. Debror o'tirishini qarat. Kartoshka. Shamansurov, turaverasanmi shunga yerga qarab turaverasanmi? Yer chizib turaverasanmi, a? Hey! Nima to'polonlar qilib yuribsan maktabda, a? Hey, menga qara, nimaga geografiya o'qituvchining sumkasiga qurbaqa solib qo'yding? Qiladigan ishing yo'q san, a? Kimyo xonasini nima portlatib yubording? Turaver. Turishingni qara. Kiyimlaring yag'ir bo'lib yotibdi. Yuvib yursang bo'lmaydimi? Hey, chomalab yursang bo'lmaydimi? Sen juda bir to'polonchi bola bo'lsan-da, a? Sani otingni olib keltirib maktabda mashg'ul qilish kerak. Tushunyapsan? Sani oting. O'rtoq direktor. Alabing. Bir daqiqa, qarab oling. Keling. Xo'p, xo'p. Salom ber. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Mana. Nima bo'ldi? Mana. Mana ahvol. Mana ko'ryapsizmi? Ha? Na salomni biladi, na alaykumni biladi. Hech narsani bilmaydi. Ko'zini qarang, ko'rsat ko'zingni. Itkanni qilmaydi. Yerga qarab turishini qarang, yana bemalol. Boshini ko'tar. Ko'zini qarang, ko'kargan. Ko'zini qarang. Ko'rdingizmi? Nima qiliq? Buniki yumayli. O'rtog'ini boshini bir urib yorib qo'yibdi. Qarang, bir ximiyxonasi portlab ketuvdi. Kim portlatdi deb so'rovdingiz-a? Sizdan? Kim portlatuvdi?
bosh qahramonimiz. Muallif. Shumi? Senmi? Ahmoq. Sen, menga qara. Oting kelgan maktabga? Otingni ko'rganmanmi? Ha? Ko'rmaganman. Menga qara, o'rtoq deylik. Eshitaman. Otasini chaqiraylik. Majlis qilaylik. Bütün ommani oldida majlis qilsak, balki o'shanda o'g'liga e'tibor berar? Nima deysiz, ha? Otasimi? Yaxshi bo'lardi. Yaxshi bo'lardi? Yaxshi bo'lardi demang. Chaqiring buni otasini. Otasini chaqirtiraman, ha? Ha? Chaqirtiring. Yaxshilab bir tazirini berdirtiraman. Chaqirasiz? Chaqirtiraman. Meni ham chaqiring o'shanda. Keturingmi? Siz bemalol keturing. Darsingizga kiravering. Yaxshi, urushib qo'ying. Xo'p, o'zim urushib qo'yaman. Mayli, sog' bo'ling. Mayli. Esingizdan chiqmasin. G'alati odamda shu ham. Nima bo'ldi? Nima qilib urushib yuribsan? Ko'zingni ko'kargani qara. Kimingni qara kirligini. Oyoq kiyimingni qaragin, yarligini. Qo'ling shilinganini qara. Ey, sochlaring pati bo'lib yotibdi. Otenga o'xshasang bo'lmaydimi otenga? Oten Shohruxxonga o'xshaydi. Hamma uni Shohruxxonga o'xshatadi. Chiroyli kiyinib yuradi. O'ziga qarab yuradi. Sen o'z otenga o'xshamaysan, ey. Har doim ishga 1 soat oldin kelib, 1 soat keyin ketadi. Sen bu sen har doim 3 soatga kelasan. Uxlaysan. Ey, qachongacha gap eshitasan sen? Ey, hali men seni otenga chaqirtirib, yo'q ey, ha. Yaxshilab ta'ziringni berdirtiraman, tushundingmi? Bor darsing kir. Xo'p, dada, kechiring, ikkinchi marta qaytarib. Kim? Dada, dema mana. Uyda dada desang, xo'pmi? Bu yerda ustoz, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Direktorman. Ha, direktor. Tushundingmi gapimni? Bor darsing kir. Xo'p. Tez-tez qimilla. Sen bilan uyda gaplashaman. Hiç kim eşitmedin mi? Hiç kim eşitmedin mi? Ha, o ne? Çok boş. Çok boş. Ha. Qalay, yaxshi dam olyapsizlarmi? Yoqdimi sizlarga? Xo'p, ikkala o'yinga bitta savolim bor. Yechmang. Ha. Faraz qilinglar. Uyimizga mehmon keldi-da. Kelib, ikkala o'yinni chaqirdi. Hey, bu yoqqa kelinglar. Sizlar bor deylar. Borib, ha desanglar, haligi stol ustidagi vazada kattagina olma bilan kichkina olma bor. O'shani qaysi birini beray desa, sizlar qaysi birini tanlagan bo'lardinglar? Kattasinimi yoki kichkinasinimi? Qani kattasini. Yo'q. Ha? Kattasini tanlarmi deylar? Ha? Yo'q, yaxshi emas. Kattasini tanlamanglar. Ha, aqlli. Ha, odobli. Bolalarchi kichkinasini tanlaydi. Tushundinglarmi? Nima? Odobli bo'lishimiz uchun yolg'on gapirishimiz kerakmi? Heh.